Xo'p. Assalomu alaykum hurmatli hokim yordamchilari, o'sha iltimos bo'lgandi, nafaqat Buxoro, balki o'sha viloyat boshqarma boshlari tomonidan xatlov qismida tushunmovchiliklar ko'p bo'lyapti, xatolar ko'p bo'lyapti. Plus, misol uchun qilgan ishimizni joyida o'rgangan boshqa, i respublikadan turib uni ko'rgan boshqa, baribir. Shuni inobatga olib, misol uchun tushuncha berib, agar tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa yoki qo'shimcha savollar paydo bo'lgan bo'lsa, o'shalarga javob beraylik deb o'sha kichkina seminar dedim, tashkil qiluvdik. Uzr so'rayman, endi videoni yoqolmayman, sabab uyda o'tirib nima qilayotgandim, sal ahvolim yaxshi emasdi. Xo'p. Xabaringlar bor, o'sha yanvar boshidan boshlab turib hokim yordamchilari yangi 2023-yil xonadonbay xatlov bo'yicha o'z faoliyatini boshlagan. Xatlov davomida o'sha kadastrdan olingan 8 100 000 xonadonni va turar va noturar joylarni sizlarga o'sha o'z joyiga olib borib qo'yganmiz va hammasini emas, to'g'ri, bunda ham xatolik bor. Sajlenyu kadastrdan kelgan ma'lumotlar to'liq bo'lmagani uchun yoki bo'lmasa joy-joyga yetkazib berish qiyin bo'lgani uchun o'sha ma'lumotlar noma'lumga tushirib berganmiz. Endi hozirgi kunga kelib, o'sha xatlov davomida ham bergan bo'lsangiz, statistika bo'yicha 360, lekin kadastr bo'yicha 516 ming ta. Buxoro viloyatida 61 ming deb qazilgan xolos. Bu endi qolgan viloyatlarga qaraganda ko'p emasda, pastdagi qatorda turibdi. Misol uchun Sirdaryoda kamroq desa ham baribir, lekin o'zini aholisiga nisbatan ko'proq. Balki o'sha xatolar yoki tushunmovchiliklar bo'layotgan hisobiga shunaqa bo'layotgan. Hozir buni endi vaziyat qilamiz. Misol tariqasi o'sha Buxoro shahridan boshlaymiz. Xo'p. Buxoro shaharda mana Abdurahmon Jomiy ko'chasida 1400 ta fuqaro, shunda Zafar va Dilfuzani olsak, ma'lumotlari asosan shu. Bu yerda misol uchun asosiy kiritadigan ma'lumotlar qatorida pasport seriya raqami, tug'ilgan sanasi, uni ham bilasizlar, mana bittagi knopka bilan chiqarib beradi. Shaxsiy yoki ijaradaligini aniqlashtirishimiz kerak bo'ladi va shu bilan birga misol uchun mana bitta ahamiyat beringlar, ko'chasini o'zgartirish imkoniyati mavjud. Bu ayniqsa shahardagi ko'p xonali uylar borku, domlar. O'sha domlarni to'g'irlashni juda asqotadi, sabab misol uchun mazkur Jomiy ko'chasidan tashqari, misol uchun mana bu mahallada yoshlik MFA'da agar domlar bo'ladigan bo'lsa, domlar alohida kiritib turib, ko'cha ko'rish orqali misol uchun 80-dom deb turib, nomini 80-dom deb turib, yangi ko'cha yaratib, o'sha ko'chaga kerakli fuqarolarni o'sha bu pole orqali o'tkazib olish mumkin. Agar dom bo'ladigan bo'lsa avtomat ravishda bitta joyga yig'ishni yo'li shu. Keyingi parametrimiz oila a'zolari qismi. Ahamiyat bergan bo'lsam, kiritilmagan, bu yerda obязательно kiritishingiz kerak bo'ladi. Sababi bu aynan mana shu fuqaroni oila a'zolari haqida gap ketyapti. Misol uchun Botir Kambarovich agar turmush o'rtog'i bo'ladigan bo'lsa, uni belgilab, turmush o'rtog'ini belgilab, shunaqa pasport raqamini to'ldirtirib, telefon raqamini qo'shib, xohishsagini kiritish kerak bo'ladi. Istasanglar o'tgan yilgi xatlov davomida ham xohishsagini kiritgansizlar, unda alohida pole bo'lgan bo'lsa, hozir endi bitta poleda har bir fuqaroga, xonadonga nisbatan emas, fuqaroga nisbatan kiritib beriladi. Agar haqiqatda ishsiz bo'lsa va ishga joylashtirish talab qilinayotgan bo'lsa, kiritib o'sha ishga joylashtirish, kasbga o'qitish, hammasini kiritib o'tish mumkin. Bu yerda misol uchun cheklov qo'yilmagan. Saqlash knopkasini bosib chiqqandan keyin yana ikkala fuqaroni ham saqlab turib, yana bir marta saqlash knopkasini bosishingizni so'raladi. Sabab misol uchun mana bitta o'zda bitta saqlaysizlar, keyin bu yoqda kiritib bo'lgandan keyin bu yoqda ham bitta saqlaysizlar. Shunda davlat tomonidan berilgan yordam qismi avtomat ravishda tortib kelinadi. Bu bandlik qismi ham avtomat olib keladi, misol uchun aniqlanmagan. Ya'ni fuqaroni o'zini nimalar. Agar rasmiy band bo'ladigan bo'lsa, ya'ni misol uchun o'sha ma'lumotlar berilmaydigan tashkilotlardan tashqari, misol uchun rasmiy bandlik holati ta'minlangan bo'lsa, misol uchun davlat ishida yoki bo'lmasa qaysidir shaxsiy tashkilotda ishlayotgan bo'lsa, rasmiy band deb avtomatim chiqib keladi. Misol uchun bu fuqaron bandlik holati aniqlanmagan. Uni misol uchun norasmiy sektorda deyishinglar mumkin yoki bandligi ta'minlanmagan deyishinglar mumkin. Xuddi shunaqa mana boshqa sabablarga qo'shimcha ravishda kirib, bolalar baravar ishda yoki bo'lmasa ishlash istagi yo'q, o'quvchi, talaba sifatida ham kiritishi mumkin. Xuddi shunaqa bandlik holatini aniqlab bo'lmaydiganda o'zi 5ta 4ta nima bor, sabab bor. Sabab bor, ular qatorida hozir sekund.
Ular qatorida aynan o'sha harbiy xizmatdaligini yoki harbiy xizmatchiligini aniqlash mumkin. Masalan, bu yerda qaysichasi nima, qaysi ishdaligi shart emas, faqat o'sha harbiy xizmatchi sifatida yoki boshqa deganda qo'shimcha pola kiritish mumkin. I vafot etganlarni ham xuddi shunaqa kiritish mumkin. Masalan, xabarimiz bor, mana asosiy ma'lumotlarida vafot etgan fuqarolar ham kirib qolgan. Kasajilin ular kadastr o'tkazilmagan oila a'zolariga, shuning uchun o'zlarida qolib ketgan. Bu narsani o'tkazish uchun kamida 6 oy vaqt kerak. Hali agar nimasi bo'lsa, nimadirdi, aniq bo'lsa vorisi, aniq bo'lmaydigan bo'lsa, uni ham sudlari ancha vaqt oladi. Buni hisobga olgan holda mana shu fuqaroni kiritasizlar-da, masalan, vafot etgan bo'lsa, aniqlab bo'lmaydiga bosib, vafot etganini bosib saqlab o'tib ketaverasizlar. U turadi, o'chirib tashlamanglar u fuqaroni, iltimos. Xo'p. Davlat tomonidan ko'rsatilgan yordamda ikkita qo'shimcha yordam turi bor. Birinchisi, masalan, tizim tomonidan inobatga olinmagan qo'shimcha yordam, balki hokimiyat tomonidan berilgandir. Masalan, o'sha yo'nalishni tanlaysizlar, moddiy yordam berilgan bo'lishi mumkin, ma'lumoti. Ya'ni qaysi turdagi yordam berildi? Ko'mir tashlab ketganda bir qop. I qachon berilganini, summasi, masalan, bir qop ko'mir qancha bo'lishini so'mda. Shuni kiritishlar kerak bo'ladi. 5 ta bo'lsa 5 ta, 10 ta bo'lsa 10 ta kiritasizlar, buni ograniching yo'q bu narsaga. I undan tashqari ishchi guruh tomonidan berilgan yordam degan polamiz bor. Bu ham sizlar tomonidan kiritilgan tahrirlanadigan pola hisoblanadi. Qo'shgan paytingizda men xabaringizlar bor, administratsiya tomonidan joyiga, ya'ni tumanlarga chiqqan holda o'rganish o'tkazilyapti. Buxoroda bilmadim qaysi tumanda o'tkazildi, lekin masalan, Oqqo'rg'ondan boshlandi bu narsa, Oqqo'rg'on tajriba sifatida kiritilgan. Bu yerda o'sha ishchi guruh tomonidan berilgan yordamga ishchi guruh a'zosi aynan qaysi a'zo tomonidan berilganini kiritasizlar. Masalan, pasport raqami, tug'ilgan sana. Bu ishchi guruhda ham xabari bor berishga majburligidan bu ma'lumotlarni. Familiya, ism, sharifi, jinsi avtomatlashadi. Telefon raqamini kiritasizlar. I davlat tashkiloti stirini kiritasizlar harakat qilib. Nomi avtomat keladi. Agar bo'lmaydigan bo'lsa, davlat tashkiloti stir o'sha paytda o'zdir. Nomi bilan saqlaysizlar, keyin stirni kiritib qo'yishingizdan chiqmasin. I lavozimni kiritishingiz kerak bo'ladi. Berilgan yordam turi oldingidan farqi ko'p emas. Masalan, yo'nalishi xuddi shunaqa, mazmuni i o'lchov birligi. Shu bilan birga ikkita foto yuklash talab qilinadi. Bittasi oldingi holat, ya'ni nima bor edi, ya'ni nima yo'q edi tashni, hech narsa yo'qligini ko'rsatasizlar. Ikkinchisi olib kelingan holat, masalan, o'sha ko'mirni qopi bilan rasmga tushirasizlar. Xo'p, bandlik holatini tushuntirib o'tdim. O'qishga yo'naltirish avtomat tarzda keladi. Ya'ni o'qigan bo'lsa fuqaro avtomat ravishda keladi bu poli. Va ijtimoiy iqtisodiy holat degan qismi bor. Unda xonadonda mavjud tomorqa yer avtomat keladi. Foydalanilayotgan yer oldingi o'tgan safarga xatlovga o'xshab kiritasizlar. Asosiy ikkinchi turini kiritasizlar. I foydalanilmayotgan agar bo'ladigan bo'lsa kiritasizlar, bo'lmaydigan bo'lsa 0 ni qo'shib ketaverasizlar. I qo'shimcha daromad haqida ma'lumotlar kiritish kerak bo'ladi. Masalan, daromad manbasi aynan nimaligi? Masalan, asarali oilasi, qo'y, echki, boshqa yoki boshqa. Esasiyli o'sha daraxt tuplarini ham sanab o'tdinglar o'tgan yilgi nimada? Xatlov davomida. O'sha o'lchov birligini kiritasizlar va miqdorini, nechta bo'ladigan bo'lsa, gektar sotiqda bo'ladigan bo'lsa, sonini kiritasizlar. Bu qo'shimcha daromad qismi va oxirgi qism fuqaro murojaatlari qismi. Bu yerda asosiy qaysi turdagi ma'lumotlar ketadi. Xonadonda qanaqadir muammosi bo'ladigan bo'lsa, ushbu poli to'g'ridan-to'g'ri nima bilan boylangan? Xalq qabulxonasi bilan. Bu yerda yaratilgan murojaatingiz xalq qabulxonasiga to'g'ri tushib boradi. Ya'ni, masalan, bu yerda o'sha xonadon oilasini ham, oila a'zosini ham kiritishingiz mumkin yoki xonadonni egasini o'zini kiritishingiz mumkin. Kimdan chiqayotgan murojaatga bog'liq bu narsa. Xuddi shunaqa mobil telefon raqami, maqomi, ishsiz pensioner talabaligi, murojaat oshkoralik holati va qo'shimcha fayl tanlash mumkin. Agar tadbirkor bo'lsa, tadbirkor murojaat sifatida kiritishingiz mumkin. Xo'p, murojaat mazmunini kiritasizlar va murojaat tasnifini kiritish kerak. Bittasini esdan chiqarmanglar. Qo'shish knopkasini bosganingizda tashkilotlar chiqadi. Bitta narsa, agar Buxoro shahar xalq qabulxonasini tanlaydigan bo'lsangiz, unda o'zingizga qaytib keladi murojaat. Sababi xalq qabulxonasi birlamchi murojaatni yechuvchi organ sifatida hokim yordamchisini ko'radi. O'shaning uchun murojaatni egasiga olib borishga katta e'tibor qaratinglar. Masalan, u yoshlar ishlari agentligi bilan bog'liq murojaat bo'lgan bo'lsa, o'zlariga beringlar. Ya'ni mana bu xalq qabulxonasiga bersangiz, o'zingizga aylanib qaytib kelish nimasi mana bo'lmaydi. Patient kattada o'zingizga qaytib kelib qolasiz, o'zingizga yechib yurasiz o'sha muammoni keyin. Yechib, ya'ni belgilab bo'lgandan keyin sohasini, mavzusini belgilab bo'lganlardan keyin saqlashni bosib, to'liq saqlashni bosib,
ya'ni saqlash knopkasi bilan chiqarib yuborasizlar murojaatni. Bu yerda paydo bo'ladi. Familiya, ismi, sharifi, tug'ilgan sanasi, telefon raqami, murojaat mazmuni paydo bo'ladi. Xo'p. Undan keyin murojaat javobi keladi. Murojaat javobiga kelgandan keyin qo'shimcha amallar ochiladi. Tak, Buxoro shahardagini o'chirib qo'yaychimi? Xo'p, qo'shimcha amallar paydo bo'ladi. Amallar nimada? Kelgan javobni sizlar tasdiqlashingiz mumkin. Yoki bo'lmasa kelgan javobni qayta o'rganish uchun yuborib yuborishingiz mumkin. Sizlarga shunaqa vakolat berilgan. Xalq qabulxonasi tomonidan berilgan. Misol uchun muammoni yubordinglar, lekin yechim bo'lmadi. Faqat anu atpiska bo'ladi-ku. Misol uchun tushuntirish berildi, lekin tushuntirish ham noto'g'ri berildi yoki bo'lmasa boshqa turdagi muammolar. Muammo bir so'z bilan aytganda yechilmasa, unda mana shu amallar qatorida qayta yuborish uchun o'rganish degan knopka bo'ladi. O'sha knopkani bosgan holda tashkilotga qayta chiqarib qo'yishingiz mumkin. Tashkilot buni qayta ko'rib chiqishga, qayta o'rganishga majbur. Bunda bosgan paytingizda qo'shimcha poli ochiladi. Ya'ni sababini yozasiz, nima uchun qayta yuborayotganingizlar deb. Agar kerak bo'lsa fayl yoki rasm yuklashingiz mumkin. Va qo'shimcha o'rganishga javob ham keladi agar qaytib yuborgan bo'lsangiz. Yana qaytib kelgandan keyin yana qaytarib yuborishingiz mumkin. To есть bu narsa masala yechilmaguncha davom etadi. Shunga e'tibor qaratishingizni so'rardim. Chunki agar javob kelsa-yu, bir kundan o'tib ketsa, bir sutkadan uni avtomat ravishda tasdiqlab yuboradi. Shuning uchun e'tiborli bo'linglar murojaat qismiga. Xo'p, bu birinchi masala. Endi Oybekka qarang, markazlar ham bora bitta. Oybekka Opshi ham hammaga tashlaganman aka. Imino kiringlar demadim shanday bo'lgan uchun. Kiringlar majburiy demadim. Majburiy ixtiyoriy dedim. Kirsalar o'zlari deb qo'ydingiz deganman uni qildim. Oybek aka, u nima ham ayting, bularga platforma ko'rinmayapti. Ko'rinmayaptimi o'zi? Yo'q, bu ko'rinyapti. Mana bu nima bo'ldi? Kirdilash jarayoniga fuqaro ozib qoldirgandan keyin ham ko'rinmayapti bizga. Davlatnoma bo'lishga. Hozir oxiriga nima qilasiz uni, Otabek aka? Zapis beramiz. Aytaylik, bratadan bo'lsa ko'rinmayapti. Zapis beramiz, o'z savollarga keyin o'tamiz, xo'p? Xo'p, qaranglar. Oybek bittasini ko'rsatdi. Mana men bitta yana iltimos bo'ladi. Uje mana 10 ta nima es kiritilgan, 10 ta mahallangiz uje chizib bo'pti. Lekin mana qarang, hozir kirelikda kim chizgan ekan, chizmagan ekan. Xo'p, Buxoro shahrida 7 ta chizibdi. Iltimos bo'ladi, markaz rahbarlari tomonidan o'sha nimani mahallani xaritasini chizish bo'yicha. Ya'ni yoshlik mahallasi bo'ladigan bo'lsa, o'shani poliyasini chizish kerak bo'ladi. Mana chizgan uje, ko'ryapsizmi? Ko'p mahallalar. Shuni oxirgacha chizib chiqish kerak bo'ladi. Mana misol tariqasida qanaqa chizish kerakligini nimanikida ko'rsataman, Toshkent viloyatidagida. Hozir ular juda ham zo'r qilib qo'yganda, shuni eplab bersanglar iltimos. Bu narsa nima uchun kerak? Bu aynan o'sha kredit bilan xatlov qismida juda zarur mexanizm hisoblanadi. Misol uchun Chirchiq shahrida bitta mahallani ko'rsatdim, mana Bobur mahallasidan kirsak. Mana qaranglar. To'liq Chirchiq shahrida mahallalarni chizgan. Xuddi shunaqa qolgan tumanlarni ham chizib chiqish kerak bo'ladi. Qanaqa chiziladi bu narsa? Hozir ko'rsataman. Misol uchun Bobur mahallasi mana bu bo'ladigan bo'lsa, mana bu geopoliya degan knopka bor, poligon chizish degan. Shuni bosasizlar va poligon chizasizlar. Misol uchun knopka nima bilan birma-bir tochka qo'yib chiqasizlar. Juda qiyin narsa emas. Bunaqa katta vaqt nima qilmaydi, talab qilmaydi. Oxirida keyin o'zi boshlangan knopkaga bosadigan bo'lsanglar, qaytadan mana tahrirlab qo'yadi, ko'rdinglarmi? Mashinani saqlashda bosib chiqsanglar, o'sha avtomatim sizlarda chiziladi rasmi. Buna qiyin emas, uni video yo'riqnomasini ham tushirib berganmiz viloyat boshqarmalarga. Xuddi shunaqa nimaga interaktivni ham tashlab qo'yganmiz Oybekka, tuman markazlariga yetkazsiz, tuman markazlari o'zlari chizishadi. Buni o'sha nimada, Xonadonbayda mahallaning raqamiga bosganda ochiladi avtomatim. Ochib turib, o'sha nimani chizish knopkasiga bosib chizib ketaverasizlar. Faqat iltimos bo'ladi. Bunga nima bilan qaranglar? Mas'uliyat bilan qaranglar. Misol uchun
Haligi hozir bitta narsa ko'rsatamanda, bitta holat Qashqadaryoda nima qilib qo'yganini. Shunaqa holat bo'lmasin-da, chunki bu narsa ertaga o'zingizlarga yomon nima bilan bo'ladi. Arab bandini misol uchun chizgan. Ana, to'g'ri chizgan Arab bandini. Lekin qolganlarini qarang ahvolini. Ustimiz chiqib ketmaslik kerak, hurmatli hokim yordamchilar, tuman markazi rahbari. Ustimiz chiqib ketadigan bo'lsa, ertaga hokim yordamchilar ishlashi qiyin bo'ladi. Anaqa formatda chizilmaydi. To'g'ridan-to'g'ri granitsasi bor hammaylarda. Har bir tumanda o'zining nimasi bor, mahallalarining chegarasi. O'sha chegaralardan kelib chiqib chizishinglarni so'raymiz, iltimos. Bunaqa ahvolda qabul qilmaymiz bu narsani. Ertaga hokim yordamchilar o'zlari qiynalishadi. Ma'lumotlarni kirita olmay. Xo'p, bu asosiy ma'lumotlar. Endi agar savollar qismiga o'tsak, savol bo'ladigan bo'lsa, marhamat, reaksiya knopkasini bosib savollar berishingiz mumkin. Savollar bo'ldi Buxoro shahrida. Olot tumani birinchi ko'tardi-da, uzr. Reaksiyani berib, nima qilinglar? Qo'l ko'tarish knopkasi bor. Reaksiyani tagiga qo'lchan rasm bor akalar. O'shani bosingiz, bitta-bitta qabul qilib olaveriladi. Olot tumani, marhamat. Alo, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Alo. Ishlayapman aka. Aga qaranda ana bu hozir bizga murojaatlar yuboryapmiz-ku. Xo'p. Shuni javob kelishda mana uni bizlar o'sha platformamizga har kun kirganimizda masalan bildiradigan, belgi qilib turadigan bo'lsa yaxshi demoqchiman-da, chunki murojaat hozir aytyapsiz-ku, e'tibor bermasangiz o'zingiz avtomat qabul bo'lib ketadi deb. Masalan, murojaat yechilmagan-u, bizlarga kelib, masalan, 5 kunmi, 10 kunmi bo'lib qolib ketgan, uni nazoratga olib bilmaganimiz uchun, masalan, o'zi avtomat tasdiqlab yubormoqchi bo'lsa, bu noto'g'ri narsa bo'lib qoladi demoqchiman-da. Aka, hozir buni chiqaramiz. Qarang. Mana bitta xonadon bay degan modul bor-ku. Xuddi shunday. Ekran ustiga son chiqadi. 1, 3, 5 degan. Bo'ldi. Chiqadigan bo'lsa bo'ldi, masala yo'q. Buni chiqarib qo'yamiz. Xo'p. Assalomu alaykum. G'ijdovon tuman Amrobod MF hokimidan so'ng. Xo'p. O'sha nima bo'libdi o'zi fuqarolar odziv qoldiribdi, lekin dalilnomalar bo'lishi kerak, ko'rinmayapti platformaga-da. Bu kredit bo'yichami aka? Kredit bo'yichi, ha. Kreditni men aniqlashtirib bersam-da aka, hozir men to'shni ahvolda bilmayman-da, u shuni bilan. Nima bo'libdi-da, o'zi fuqarolar odzivni ham qoldirgan, hammasi zakonda, lekin ko'rinmayapti bir haftadan bo'lsa. Xo'rosh aka, men ko'ray-da, men gaplashib ko'ray, bilmasin. Dushanba kuni gaplashib ko'raman Markaziy bank bilan nima masala bo'layotganini, o'shandan ko'rib harakatlanamiz. Timur, yozib olding-a? Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nursham FF hokim yordamchisiman Buxoro shahar. Ana bu manga muammo bo'ladigan, ana bu xonadon bay 2023 ga mani ko'chalar Buxoro shahridagi ko'chalarim misol Buxoro tumaniga o'tib ketganda. Ana shu tumandagilarni o'zimga qaytarishim kerak ko'chalarimdagi, yana kadastrlari bilan birga yo'q. Ha, bir minut aka. Xo'p. Buxoro tuman qaysi mahallaga o'tib ketgan? Buxoro tuman bog' dasht bilan Gulchanobod mahallasiga o'tib ketgan. Qaysi ko'chalar? Hozir aytaman sizga qaysi ko'cha degini. Qorolari bilan birgami? Nima? Ichidagi xonadonlari bilan birga o'tib ketgan? Aha, shunaqa. Xo'p, hozir funksional qilinyapti. Mahallasini o'zgartirish qismi bor. Tuman markazi mas'ul xodimida. Misol uchun, sizlarda kim tuman markazida? Hozir bir minut aytaman. Tuman nimada? Yo, mahallaniki. Hozir viloyatga do'stlik beramiz Oybek aka o'ziga do'stlik beramiz. Tumanni ham o'zgartirishga. Misol uchun, mana bu qismi menda ham yopiq-ku hozir. O'shani ochib beramiz. Sizlarda o'tadi. I agar viloyat orasida sakrab ketgan bo'lsa, viloyatnikini ham menga ochamiz, men o'tkazib beraman. Aha. Keyin yana ikkinchi masala, hozir ana shu tumanga 4 ta ko'cham o'tib ketgan, keyin qolgan ko'chalarim yo'q mana. Topolmadim. Ular yashashingiz mumkin.
boshqa mahallaga o'tgan bo'lishi mumkin. Menga ham xuddi shunday-ku, Buxoro tuman Zarmanov bilan Buxoro tuman bog'dashga o'tgan territoriyamdagilar. Bunday qilaylik. Xo'p, men hozir harakat qilaman. Dushanba kuni Oybekaga butun respublika bo'yicha ko'chalar tortib berish. Butun respublika emas, Buxoro viloyatining ko'chalarini tortib berishga. Shunda Navoiyni ham qo'shib tortib bersangiz yaxshi bo'lardi-da, chunki G'ijdon tumanining ko'chalar o'tib ketgan bo'lishi mumkin. Ha, tushundim aka. Mana bunday qilamiz. Har bir viloyatga o'zinikini beraman, respublikangizga tashlab beraman. O'shani olib turib, Oybekaga bir ko'rib chiqasizlar. O'zingizlarikini ichki viloyat qismidagini o'zingiz o'zgartirasiz, tumanlar agar tumanlar adashgan bo'lsa. Tumanning ichida mahalla almashgan bo'lsa, markaz o'zgartirib olaveradi. Kim qattaligini ko'radi-da chunki. Viloyatlar orasida sakraganlarni men o'tkazib beraman. Tushunarli. Keyin ma'lum yana savolim bordi o'sha. Ana shu 4 ta ko'chamni misol dushanba kuni o'tkazib bersalar o'zimga qolgan ko'chalarimni qanaqa qilib topsam bo'ladi? Agar topilmasa, topilmaydigan bo'lsa, qaytadan qo'shishingiz mumkin. Qanaqa ma'lumot? Ularni keyin ichiga kadastrlar chiqmaydi-da qaytadan qo'shsam o'ziga ko'cha yasasak. Hech narsa qilmaydi, u prem majburiy narsa emas-ku ko'cha uchun kadastr. Rahmat. Yo, aka kadastri bo'lmasa agar bir narsani tushuninglar, nimani ijtimoiy ana bu yordamlarni ham chiqarmaydi kadastr bo'lsa o'sha xonadonga qilinganlarni. Uni izlanchalini misol uchun berilgan ko'chalardagi kadastrlari bormi ana nima 2022 da? Yo'q. Ha, u qanaqa qilib turib tortgansiz-ku, to'g'rimi? Hozir ana 2023 ga o'zi avtomatik chiqdi-da kadastrlar. Shunda buni o'shani bir aniqlashtirib ko'ringlar, kadastrdan bormikin, yo'qmikin. Agar yo'q bo'ladigan bo'lsa, kadastrsiz saqlash knopkasi bor. Bizani hududda ana bu yer bizaga tumanga qaraydi, fuqarolar shaharga qaraydi-da. Shu sababli mana shu problema bo'libdi hozir. Yo, yer sizlarga qarasa, fuqarolar yo, fuqarolar shaharga qaraydi, yerimiz tumanga qaraydi. Shu uchun kadastr ham tumanga tegishli bizaga. Mayli, tumandikini biriktiringlar, uni tortib ketmaydi-ku. O'zingizda qolsa bo'ldi-yu. Sherzod aka, menga savol chiqdi-da, ana tumanni, mahallani chegarasini belgilayapmiz-ku. Xo'p, shu vaqtiga kadastrni o'sha belgilagan joyimizda kadastrni tortadi-ku nima? O'sha hududdagi kadastr raqamlarini tortib beradi bu yoqqa. Nomalimga chiqib o'tiribdi o'zi. Men kecha Buxoro shahardagi 7 ta nomani o'zim qo'shib ko'rdim-da. Chiqyapti hozir, ana belgilasak chegarani. Misol uchun Loshani belgilasak hozir yer tumanniki deyaptilar, fuqarolar maniki. Lekin biza belgilasak mahalla Losha tumanni yeriga belgilasak ham tuman nimasini tortib olyapti lekin. Agar uni bilmadim, prosta men mexanizmini chizish qismiga nima qildim-da, hozir qiziqib ko'raman. Balki shunaqadir. Agar shunaqa qo'yilgan bo'lsa zo'r, qo'yilmagan bo'lsa shunaqa qilib qo'yamiz-da unda. Mana Bahodir Naqshbandiyga 7 ta chiqib qolgan nomal. Ovoz uzilib qoldi Oybek. Qalumga. Keyin chiqdi bu. Xo'p, tushundim. Men tushundim. Xo'p, Olot tumani sizda endi savol bor ekan. Assalomu alaykum, Sharif aka. Assalomu alaykum. Olot tuman markazi rahbarimi, ismim Bobur. Bitta bir ikkita savol bor. Birinchisi, bandlik va ta'lim qismida belgilayapmiz. Misol uchun o'quvchi ichiga kirib belgilaganda o'quvchini belgilaymiz, bandlik ta'minlanmagan deb. Chiqamiz-ku, saqlanishga chiqqanda aniqlanmagan deb chiqyapti. O'shani o'quvchimi, boshqami, nafaqa xormi deb belgilaganimiz bu yoqda ko'rinsa yaxshi bo'lardi. Tushundim. Ikkinchisi, bizlarga ana shuni tortib ko'rib tahlil qilib bo'ladigan bir sudni jadval bo'lsa, misol uchun rasman ishsiz burjoq mahallada nechta rasman bandlik ta'minlashimiz kerak bo'lgan ro'yxat i sudni raqam bizlar torta oladigan bo'lsak, shuna qarab tahlil qilib harakat qilishimizga yaxshiroq bo'lardi. Sudni jadvallar haqida ki hozir qilinyapti, 5 ta turdagi.
alohida bandlik qismi ham alohida bo'ladi, umumiy ma'lumot ham alohida bo'ladi, murojaatlar alohida, hammasini alohida chiqaryapmiz. U bo'lib qoladi, dushanba, seshanba kuni bo'lib qoladi aka. O'shanda Excel da ham tortib beradigan qilib, nima, nom-ma'nom ham, mahalla kesimida ham chiqaradigan qilib beramiz. Zar shu ish tizimi ro'yxatini shunday jishir nimasi bilan tortib oladigan bo'lsak juda yaxshi bo'lardi-da. Ya uni aka, bunday qilamiz, qarang. Filtr urib beraman tagiga. Subsidiya filtrini ko'rmagansiz-a? Hozir bor, bilaman. Xo'p, bir minut. Boshqacha filtrda u. Yo'q, siz o'ylagan filtr emas, hozir ko'rsataman, topa olsam agar. Alohida filtr qo'yilgan. Mana qaranglar. Pastdagini ko'ryapsizmi? Filtrlar degan knopkani. O'ng tomonda kichkinagina. Ovoz o'chib qoldi aka. Xo'p, o'shanga bosganingizda kerakli parametrlar chiqarish bo'yicha filtrlar bor. O'shunaqa knopka urib beraman aka. O'zingizga kerak narsani tortib olasiz. Xolasiz nom-nom, xolasiz unaqa, xolasiz bunaqa qiladigan qilib, tahrirlanadigan qilib bo'ladi. Yaxshi, zo'r, yaxshi qulay bo'lardi-da. Tushundim aka. Uni qilamiz. Prosta hozir muammolar xatlovda bor-da hali. O'shani o'ziga keltirib olsak, keyin u joyiga o'tamiz dotdi. Tim bo'lay hali kiritilyapti-ku ma'lumotlar. Shuni hisobiga. Xo'p, Navruz MFA 34, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Navruz va xalqqa yordamchisiman. Menda quyidagi savol. O'z menda aksariyati dom aholisi yashaydi. Men xatlovda planshet bilan bo'lgan paytda, masalan, 15-inchi dom oladigan bo'lsam, men qidirib yuraman fuqarolarni. Bu yerda aksariyat masalan ijarachi yoki ijaradigan o'sha fuqarolar jani berib ketgan ijaraga egasini otini bilmayman. Menda o'sha kadastr qismini ochib bersangiz, agar o'sha kadastr bilan uyini nomerini to'plab olamanda. Xo'p. Qarang, keyin planshetga kiritgan paytda oila a'zolarini kiritaman desam, pasport seriyasini o'sha olmayapti. Nomerni oladi, harflarni olmaydi. Hozir sekund aka. Birinchi savolni naqa olaylik, qarang. Qaysi tuman? Buxoro shahar, Navruz MFA. Buxoro shahar. Nechinchi sektor? 2-chi sektor. Xo'p. Navruz. 10-chi. Xo'p. Qarang, sizda dom deyapsiz-a? Qaysi ko'chada domlar o'shada? Mustaqillik, Ibrohim Eminov, Sadirnayni. Mustaqillikdagi 300 tani aytyapsiz-da, to'g'rimi? Hammasi dom deb. Qanday qilasiz? Ko'cha qo'shishni bosasiz. Domni kiritasiz. Misol tariqasida ko'rsatsam, mana qanday qilish mumkin-da? Mana bizdagi, ya'ni mana mahallamda hokim yordamchisi o'shani to'g'ri qilgan-da, zo'r ish qilgan, mana qarang. Bizda mikrorayonda kichkina rayonlarga bo'linadi. Misol uchun, men 9-chi mikrorayonda turaman. Misol uchun, Adolatda o'sha polniy 1400 ta fuqaro hammasi 9-chi mikrorayonda mana. Ko'ryapsizmi? Ichiga kirsangiz, buni jinnixona shundaki, misol uchun, dom raqami yo'qdi, hammasi kvartiralar men bilan. Bir nechta dom bo'lsa, o'shancha kvartira birda turibdi. Bu nima qilgan? Har bitta domda alohida ko'cha sifatida kiritgan. Ko'ryapsizmi? Ko'cha sifatida kiritganda o'sha domga ko'chaga keyin hamma fuqarolarni ko'chirib o'tyapti. Ko'cha yangilanib yaratib qo'yish kerak. Tushunmadim. Ko'cha yangi yaratib qo'yish kerak. O'shani ko'chirib o'tish kerak. Ko'chani qanaqa qilib qo'shishni, ko'chani qanaqa qilib o'zgartirishni bilasiz. To'g'rimi? Mana misol uchun o'sha fuqaroning ustiga bosasizda o'sha ko'chasi degan joyda nimani o'zgartirib ketaverasiz. O'sha domingizning nomini qo'yib turib saqlab ketaverasiz. O'shaqa tortib olib qo'yadi. Men tushunaman. Bu o'sha bitta masalani yechish bo'yicha. Endi agar ijara yoki shaxsiy qismga keladigan bo'lsak, misol uchun mana 13-chi domda ko'rsatdim. Bu yerda misol uchun boshqa odam nomida turibdi. Ijarada boshqa ayol turadigan bo'lsa, ijarada bosib turib, boshqa danlarni kiritib saqlab ketaverasiz. Bunga nima yo'q? Oila a'zolari bo'yicha planshetda oila a'zolarida danlarni kiritib bo'lmayapti-da? Yo'q, oila a'zolarida boshqalarni qo'shib ketaverasiz. Aga qo'shish knopka bor-ku. Va bu hujjat seriyasiga harflarni qo'yib bo'lmayapti. Shu masalada men nima qildim?
Yo, raqam ham bitdan qo'shilmaydimi razvi? Mana bitta turadi-ku pastda raqamni kiritish degan. Planshet bilan bo'lmayapti, planshet bilan. Xo'p, planshetni aka hozir mobilnisini qilib beramiz. Internet siz ham ishlaydigan qilib, faqat o'sha xatlov uchun alohida qilib beramiz. Tushunarmi? Xo'p. Kogon shahar Alisher Navoiy mahalla. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, sog'ingizdan shukr, uzr. Menda uchta savol bor edi. Birinchisi, ana bu ichki ishlar organlarida ishlovchilarni bazada barasmiy band deb tortmayapti. Tushundim. Qarang, sразу javob bering, mumkinmi? Xo'p, qarang. Bandlik holatda siz aytyapsiz, ichki ishlardagi noraqman aniqlanmagan bo'lib turibdi, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Xo'p, u lekin rasmiy band. O'shaning uchun men bitta bandligi ta'minlanmagan deb turib, qani betdi. Betdi emas ekan. Hozir. Xo'p, harbiy xizmatda deb kiritaverasiz. Ha, harbiy xizmatda deganda u armiyada nazarda tutilmaydi. Yo'q, u ham tutiladi, bu ham. Hozir uni yana tahrirlaymiz aka. Hozir tahrirlaymiz. Davlat ishchisi deganini kiritib beramiz. Men bitta davlat ishchisi deganini kiritib beramizdi. Ochilganda qo'shimcha poli ochiladi. Qatta ishlashini yozasizlar, masalan, ichki ishlar yoki bo'lmasa harbiy xizmatchi yoki bo'lmasa administratsiya boshqa balo battar degan tushunchalar kiritiladi. Xo'p. Ikkinchisi oilani qo'shish qilib oila a'zolarini kiritishda, masalan, qarindoshi degan punkt yo'qda, boshqa degan punkt bor. Ukasi, ukasining ayoli, ukasining farzandlarini kiritishda jiyani yo qarindoshi deb kiritib qo'ysa bo'ladimi? Qo'shimcha qilib yo'q, uni qarang, qanaqa bo'ladi, u qarindosh kelinki yo'q, boshqa. Boshqaga kiritib qo'ysanglar bo'ladi. Endi bilmayman, hali yana qarash kerak. U bitta narsada, misol uchun, nabira bor-ku. O'sha qaysidir viloyatda nevarada. Shunday. U nabira mam turibdi-ku desa, yo'q dedi, nevarani qo'shib berdi-da, o'sha tomoniga sarqitmayapti. Bizda aka o'shani Mundayda hozir mani nomida uy bo'ladigan bo'lsa, ukam bor xonadonda, uni farzandlari bor. Mani farzandlarim nabira bo'lib kiritib bo'lmaydi uni. Yo, tushundim. Men prosta buni misol sifatida aytayapman-da. O'shani hozir bunday qilaylik. Men hozir gaplashaman, boshqani qo'yamiz-da, mana bitta qo'shimcha poli ochiladigan bo'ladi. O'shdan jiyani yoki boshqani sa deb kiritaverasizlar. Yoki bo'lmasa o'sha jiyanini kiritib beraman. Xo'p, jiyani itasini xotini unisi bunisi degan narsalar topib harakat qilamiz kiritishga aka yana. Ko'paytirishga mana nimani sonini? Spravochnik sonini. YTT ochilgan yakka tartibdagi tadbirkor i o'zini o'zi band qilganlar ham xuddi shunday tartibda o'z muammo bo'lyapti. Men tortyapman. Ishsiz sifatida aniqlanmagan holatda turibdi. Uni o'shani iloji bormi? Avtomatik rasmiy band yo o'zini o'zi band qilgan deb tortishini. Uni tortyatdi aka, qatti misol ko'rsating, men o'shani topaman. Kogon shahar Alisher Navoiy mahallasi. Hozir. Xo'p. Ma'naviyat ko'chasi 9-uy. 1-sektor. Aman ekan. Xo'p, Ma'naviyat ko'chasi 9-uy. Tursunov, to'g'rimi? Tursunov, aha. Xo'p. Mana qaysi biriniki kelmayapti aka? Tursunov Ashurdiki kelmay turibdi, hali o'sha yerda ham aniqlanmagan holatda turibdi. Tak. Hunarmand avtomatim kelishi kerak, o'zimizni band qilgan avtomatim kelishi kerak. Toshni o'zimizni band qilgan bu. Nomida oilaviy korxona ochilgan buni. Hozir kunda o'sha oilaviy korxona asosida ishlayapti oila a'zolari. Tushundim aka, men buni olaman o'zimga, men yuborib qo'yaman bu fuqaro Ashurov kim dedingiz? Tursunov Ashur Nurmurodovich. Tak. Sizga menga linkini yuborib qo'ysangiz, buni qilamiz o'zimiz uchun. Hozir bir minut.
özün özü band kılın gelem tortmayaptı da şimdi zorga özüm bilaman işte bir anıklama gelen kırıp filtre berip bir ikitasını anıkla oldum leke avtomatik tortması gendi. Yo, bo'lish kerak u narsa, uni kiritishimiz kerak. Ha, boshida bo'lib turdi shunday. Keyinchalik bo'lmadi. Tushundim aka, men aniqlashtirib beraman buni. Xo'p, keyinchalikdagi ana bu kadastr bo'yicha men vafot etganlarni shunday chiqdim-da, endi turmush o'rtog'i vafot etgan bo'lsa, ayol nomida qilib ketaverdim-da, kadastr egasi, uy egasini. Farqi yo'qmi uni? Yo, osha vafot etganni kadastr egasini o'zini kiritib qo'yish kerak. O'zi qarayman dedi. Siz o'chirdim deganlaringiz bor-ku, hech qaysi o'chmaydi. Umumiy bazaga kelib tushadi. Ertaga bizda misol uchun respublikaning bazasida o'rganilmagan nimalar qolib ketadi, fuqarolar. Ularni keyin joyiga qaytarib qo'yamiz, agar topa olmasak o'zimiz. Tushunyapsizmi? Baza qanaqa? Sizlar tushuntiringiz, hurmatli hokim yordamchilar. Sizlar bazalar, misol uchun sizlar kiritayotgan ma'lumotlar bazaga ulangan hammasi. Misol uchun siz qaysidir fuqaroni chiqarib yubordingiz, bu fuqaro betta turmaydi deb. Bu fuqaro haqiqatda betta turmaydi. Boshqa joydan u fuqaroni topib, xotin yordamchisi kiritsa, o'sha joyga olib boradi umumiy bazani. Bazadan tortib olib boradi. Agar tortib olib bormasa, bizada qolib ketadimi? Biz uni xatlov tugagandan keyin joyiga qaytarib olib kelib qo'yamiz. Tushunarli. Lekin menimcha vafot etgan deb kiritganingiz to'g'ri bo'ladi, chem o'chirib yuborganingizdan ko'ra, aka. Ha, endi hozir endi o'ylab-o'ylab qarasam, agar u soliqda imtiyozdan mahrum bo'ladi-da vafot etsa, u bu tarafdan kiritib qo'yishga, hozir bizada bu imtiyozni bekor bo'lishiga, masalan, u soliqda mol-mulk yer solig'i qo'shimcha menga aniqlashda yordam beradi. Shu uchun keyin o'zimcha o'yladim, kiritaman endi debdi. Ha, kiritinglar, iltimos. Iltimos bo'ladi, kiritib o'sha mana bu joyda vafot etgan degan obeznacheniya bor, bilsanglar. Qani. Mana bu fuqaroda bandlik holatini aniqlab bo'lmaydi degan narsada vafot etgan degani bor. O'shani belgilab chiqib ketaveringlar iltimos. Tushunarli. Xo'p. Rahmat. Yana kimga savol? Buxoro shahar Tarobiy MFI. Assalomu alaykum. Aka, hozir aytdingiz-ku nimani? Ana bu uyga o'z topilmasa o'sha fuqaroni yana qaytib etib tashab qo'yamiz deyapsiz-ku, joyiga qaytadi deb. Bizlarda chunki Buxoro yarim hududimiz Buxoro tumaniga yeri qaraydi, propiskasi lekin shaharga. Shaharga kirgan payt endi pasport to'l shahardagi uy joylarni to'g'ri kelgan kadastrga kirib qolgan endi vaqtiga. Propiskasi hammasini birorta uyini shaharga, masalan o'zini nimasi to'g'ri kelmaydi. Masalan biz o'chirib chiqqanmiz. Endi o'zaro tumanni kadastr agar qo'yib berilsa, tumannikiga keyin qo'yib chiqsak biz tumanniki bilan. Lekin masalan araga qolib ketishi mumkin, uni qaytarib yana tashadi, u noto'g'ri bo'ladi-da, u chunki uyiga yashamaydi-ku, uni yoprota korzinkada qilib, har bir ta mahalla o'ziga ko'rinadigan qilishimiz kerak-da, qaysi fuqaro o'chirilgan bo'lsa, joylashmagan fuqaro. Uni top keyin joylashtirish uchun. O'zi shunaqa format aka, misol uchun men uni joyiga olib borib qo'ydim deganda, o'sha xonadonga qaytib birishtirib qo'ymayman. Umumiy respublikanskiy formatda noma'lumga tushiraman. Hammada ko'rinadi. 9 mingta mahallada noma'lumda hamma yotadi. O'shani nechta fuqaro bo'lsa, o'shancha fuqaro. Uni topish bo'lsa topshiriq beriladi. Hamma birdaniga qarab chiqadi, o'zida bo'lganini kirib chiqaveradi joy-joyiga. O'shani aytgan korzinka o'shanaqa bo'ladi. Просто men noto'g'ri tushuntirdim hozir. Uni olib borib qayta joyiga biriktirib qo'ymayman men uni. Mahallangizda noma'lum sifatida ko'rinadi. Tushunarli. Keyin aka bitta holat bo'ldi, hozir oldimda emas. Nima, pasport seriyasini teryapman, uyni kadastrini topolmadim ro'yxatdagilar ichidan, pasportni terdim, o'zi avtomatik kadastr raqamini topdi uydagi nomidagi kadastrni. Lekin ko'chani namozgoh ko'rsa topdi. Namozgoh birinchi muylishga o'zi uy. O'sha ro'yxatni ochsam, butun shahar bo'yicha mahalla chiqibdi, ko'chalar chiqibdi. Lekin namozgoh o'sha birinchi muylish chiqmayapti. Ay kiritib saqlashib bo'lsam, qidirib topolmayman ham ichkaridan o'zimni ro'yxat nimamdan topolmayapman-da, hatto 23 ichidan. Endi u boshqa mahallaga turgan bo'lsa, o'shara qolib ketdim endi saqlash qilganimga. Saqlash qilganingizga uni joyiga olib borib qo'yganda kadastr bo'yicha tortib kelgan joyiga. O'shani menga qaytib ko'rmadi o'sha, qaytib ko'rma. Aka qarang, o'zingizning mahallangizdagi hachabi u bu ko'chaga biriktirib turishingiz kerak edi uni iznachalni. Yo, biriktiraman, endi bu ko'cha masalan namozgoh manda bor, qo'sh
Avşon mahallada bor, Türkiye'ndeki köy mahallasında bor. Üçte mahallada joylaşken de bitti köyçe. Şimdi bu mahallaya bor çıkmam bölüşü mümkün de. Geçindim, geçindim. Peki karayın, onu nema kılaz. Merkezge biraz oşa danlılardı, kaysif karoligini. Nema bor. Poyuz tıkopkası bor bana, tepede turup tıkor değilim. Ha, bor, oradan tıkop tıkıdırken payda. Uşağını topadı merkez. Top turup, tartıp rakamıge bosadı. İ nimalarni o'zgartiradi, mahallasini o'zgartiradi, qaq qochib ketgan bo'lsa. Agar markaz topa olmasa, viloyatdan qidiradi. Viloyatga hozir ochib beramiz, viloyat ham nima qiladi? O'zgartiradi tumanini. Tushunarli aka. Tushunarli, rahmat. Xo'p. Tak, men bu Navruz yozgan savolga bitta javob berib olsam, nafaqadagi odam bandligi nafaqa deb tanlasak, saqlash qilib bandligi ta'minlanmagan chiqadi. Uni hozir boshida aytishdi, uni to'g'rilab qo'yamiz. Bandligi ta'minlanmaganmiz, endi tanlaganingiz chiqib keladigan qilib. I nafaqani, i nimani maktab to'lovlari avtomat tortib keladigan qilamiz, xudo xolasa. Xo'p, Qo'qon tumani yangi hayot. Bunday yaxshi emas. Mana bir ko'ray. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bu asosiy ma'lumotlar bor-ku, kadastr nomiga bo'lgan fuqaroni to'ldiramiz-ku birinchi. O'yla boshlig'ini. Shuni o'yla a'zolariga qo'yish kerakmi yoki o'sha asosiy ma'lumotga turgani bo'lsa ham yo'qqa tortadimi yo'qmi? Xo'p, hozir uni qo'shtirib qo'yamiz. Hozir avtomatim sizlar kiritgan ma'lumot bo'yicha ko'rsatib qo'yamiz bu narsani. Oyla boshi deb kiritib qo'yamiz unga, obozначение kiritib. Hozir tegmay turinglar, o'zimiz ko'rsatib beramiz uni. Demak, oyla boshlig'i deb alohida kiritish kerak emas, ha uni. Asosiy ma'lumotga tushsam bilmayman. O'zimiz kiritamiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, yana savollar. Sherzod aka, shu nimani bo'ku, yana Mahmud aka o'sha uy joylarni hozir aytibsiz, qaritani belgilasa o'zi o'sha hudud bo'yicha oladi, to'g'rimi? Hudud bo'yicha kadastrni. Ana o'shani har birta xonadonni o'sha tayiga o'sha kadastr belgilagan lokatsiyasi bilan shuni ko'rsataydigan qilish iloji bormi? Chunki agar lokatsiyasi bilan bizga ko'rsatsa, bizaga yana yangi masalan o'tiror aholi punkti bor. U yerga qarab 600 ta xonadon borda, 600 ta xonadon o'tiror aholi punkti o'ziga. Lekin raqamlagan paytga uylarni har xil raqamlagan, masalan birinchi uy 8-inchi uy bo'lsa, keyingi xonadon qo'shnisi 1000-inchi xonadon bo'lgan, undan keyingi qo'shnisi 400-inchi xonadon bo'lgan. U yerda birortasi masalan darvozasiga raqam qo'yilmagan, masalan o'sha xonadonni kadastrdan topishga muammo bo'ladi. 600 ta xonadon xuddi shunday bo'lgan, raqami bir qo'shnisi bilan qo'shnisiga yaqin emasa bir-biriga. Men tushunishim bo'yicha aka, siz aytyapsiz, o'sha Gapoliyani boylagan paytida sizga kadastrlar ham chiqarib bersangiz piskanda sizda, to'g'rimi? Ha, yo'q, o'shani har birta xon kirsa agar o'sha uy qayerda joylashganini ko'rsatib biladimi kadastr bo'yicha, o'sha uy joy qayerda joylashganini ko'rish imkoniyati bo'lsa, biz masalan o'sha ko'chaga kirdikmi, masalan o'sha ko'chaga nechta xonadon bo'lsa, o'shani hammasini topsak yaxshi bo'lar deyman-da, bir payt birdan o'shani. Chunki tartib raqami har xil joylashtirilganda ketma-ket emas uylar. Harakat ko'ramiz aka, menimcha bo'lmasa kerak. Bu narsa birinchidan og'ir. Hech ko'rganmidingiz kadastrda anu yer bo'yicha programmani? Kadastrni yoki xaritasini shuni olib bersa ham, masalan qaysi uy qayerda joylashgan xaritasini nechada ko'rsataydigan qilibmi? U qiyinda aka, qarang, nimaga unaqa deyapman? Men hozir mana bu xatlovni tugatasizlar-ku, yana bitta xatlovga qo'l urishni boshlaysizlar. Shaharlarga tegishli emas bu narsa, bu tumanlarga ko'pam tegishli. Tomorqadagi fuqarolarni yetishtirayotgan mahsuloti bo'yicha xatlov o'tkazasiz. Anu SSL'e fermer dehqon xo'jaliklari o'tkazardi bu oldin. Xuddi shunaqa xatlov o'tkazasizlar. Shunga biz iltimos qilgandik kadastrdan, bizaga o'sha nimasini chizib beringlar, geopoligonlarini har bir xonadondagi degandik, ular eplolmaymiz, bizni qo'limizdan kelmaydi degan uchun hozir o'zimiz qilishimizga to'g'ri keladi. Siz aytayotgan narsa именно shu narsaga bog'liqdi. Uni ham misol uchun uyda ham chizishdikini qilib beramiz. Agar kerak desanglar, har bir xonadonnikini misol uchun dom deb turib 10 tanikini birdaniga chizib ketish yoki boshqa nimalarni uni o'ylab ko'ramiz. Lekin hozir imkoni yo'q aka, sababi hech kimda unda ma'lumot yo'qdi. Geopoliyaga urgan, poligonga urgan joylari yo'qdi, uni kichikim kichkina. Tushunyapsizmi? Fermerlarnikini yoki dehqonlarnikini urish mumkin yerlarini yoki
Misol uchun o'sha katta yerlarni urish imkoni bor-da. A nimani ura olmaysiz? Xonadon kichkinada siz chiqin. O'shanga hozir imkon hozir birinchi manba mahallalar chizib olaylik-da. Undan keyingi etapda men harakat qilaman o'sha har bir xonadonda alohida urushga ham o'zingizlarga ochib beramiz. Endi shahar qismiga to'p bo'ladi ana bizda tuman qismi 5 ta aholi punkti bilan shu o'tiro aholi punkti tartib raqam bilan emasda uy joyni kadastr bo'yicha topishga muammo bo'libdi-da o'shani masalan asosiy qismni 5 tasi Buxoro tumaniga qaraydi aholi punkti bittani shaharni o'tirori ana xuddi shunayda tartib raqamda emas. Yo tushundim aka uni harakat qilamiz. Prosta qiyin masalada u og'ir masala tizimni ham ko'p zagrujat qiladi-da. Misol uchun siz ko'rgan yo'qdingiz-dan u kadastrni nimasini o'ta nimadir shunaqa geopoliya bilan boylangan bitta programmasi bor. Kim ko'rgan bo'lsa, o'sha aytadi, juda ham qiyin ishlaydi u narsa. Men harakat qilib ko'raman aka, uni o'ylashib ko'ramiz uni. Yaxshi taklif. Rahmat. Bu o'zimizga ham kerak edi. Ertaga misol uchun o'sha uylarni kadastrga beramiz-ku, misol uchun sizlar kiritgan danniylarni ertaga misol uchun o'sha tomorqani aniqlash bo'yicha kiritgan danniylari ertaga kadastrga beramiz-da, soliqqa beramiz. Sabab misol uchun kadastrda 6 sotiq yozilgan bo'lsa, 10 sotiqda o'tirgan bo'lsa, u qo'shimcha soliq to'lashi kerak o'zi po idei. Shunaqa formatdagi ishlar bilan ham xudo xolasa shug'ullanamiz. Prosta hali ertada ozgina mana bu mahallani hali chegarasi yo'q bo'lgan joyda juda qiyinda bu narsa. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Og'izdan tuman tumani hokim yordamchisiman. Aqtidan Mansurxon. Sizlarga bitta taklif bo'ldi. Hozir mana kadastr masalasi bo'yicha. Xo'p. Mana bu gen karta deydi-ku oldi. Mana kolxoz paytda hozir tepadan oladi-yu Sputnik bilan. Aha. Mana shuni har bitta o'sha planshetimizga mana oladigan qilib nima qilsa bo'lmaydimi shuni moslab? Bo'ladi. Aka, bo'lmaydi emas, prosta muammo nimada? Internetda muammo. Misol uchun svaz yaxshi bo'lmasa aka, uni tortish qiyinda, chunki grafikchiskida u. Ma'lumotlar grafikchiski, rasm sifatida keladi sizga. Yo, tushunib o'tiraman. Mana o'zi biz 10 sotiqli maqsadni yerga chiqibdi-ku, Sherzod aka. Mana bu o'zi Giprazen degan tashkilot bor, to'g'rimi? Giprazen degan tashkilot o'zi mana yerlarni u aksiyaga qo'ygan paytda chizmasini beradi. Chizmasini. Chizmasini beribdi-da, ko'rsatdi. Mana bu mana 6-chi kontor, 10-chi kontor deb beribdi, to'g'rimi? O'shani mana shu har bitta qishloqda mana shuni olib, mahallani olib, har bitta uyda bizam planshetga ulab qo'yadigan imkoniyat bo'lsa, mana misol uchun uy 6 sotiq bo'lsa, uni planshet bilan ol ko'rsatib boshqa qilib, misol uchun aniq qismasini chizib nima qilsak yaxshi bo'lamdi deyman-da, aka. Yo'q, qilamiz aka, uni qilmaymiz emas. Prosta hozir emas. Sababi hozir undan sal prioritet yuqoriroq masala bor. Xo'p, bitta mana otasidan qolgan meros bor. Otasining uyi 20 sotda bo'lsa, akasi, ukasi misol uchun uch aka bo'lib olgan uydi misol uchun-da. Bittasi meros qilib qoldirganda kadastrda bor, hamma hujjatni o'sha yerga qoldirgan. O'zi ko'p muammo ana shuni ketib qoldi-da o'zlarga. Tushundim aka, buni o'ylashib ko'ramiz. Xo'p. Yozib oldim Temur. Yozib oldim. Xo'p. Yana savollar bormi? Sherzod aka, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Rabiya aka. Men aka Buxoro viloyati Kogon tuman Taraqon mahalla hokimi yordamchisiman. Mana bu xatlov masalasiga kelsak-da, agar iloj bo'lsa, tumanni oching. Nima? Bizning mahalla aka 2019-yil ajralib chiqqanda
Hop. Yangi mahalla sifatida ajralib chiqqan. Kadastr buni katta muammosi kadastr raqamlari aka yonimizdagi mahallaga o'tgan. Istiqbol mahallasiga. Qo'gon tumani. Ha, Qo'gon tumani. Xuddi shunday. Qaysi mafiy? Taraqqiyot mafiy 2-chi sektor. Xo'p. Mana shu yerdagi mana ko'chalar soni, qishloqlari, fuqarolar hammasi istiqbol mafiyaga o'tib ketganda. Mana o'zi buni bitta-bitta mana taraqqiyot ulitsa taraqqiyot birni qarang, bitta xonadon turibdi kadastr raqami bo'yicha. Tushundim, aka, hozir istiqbolda to'xtang. Sizniki qaysi ko'chalar? Mana noma'lum noma'lumlar turibdi-ku istiqbolni qarang. Xo'p. Mana shu noma'lumda mana xonadonlarim o'tib ketgan hammasi. Buni masalasi yo'q aka, tumanga aytsangiz, markaz nimasi o'tkazib bera oladi, mahallasini o'zgartirib bera oladi aka. Mana endi o'tkazi markazga borib har kuni 10 ta, 10 ta, 20 ta, 20 ta o'tkazishga masalan mana vaqtim yo'q-ku, o'zim mahallamni ochib berish iloji yo'qmi shu narsani? Xo'p, uni bitta yo'li bor. Hozir aka xat bilan chiqardim 2022 yil oktyabr oyiga. O'zimni xonadonlarni belgilab olib, granitsan belgilab olib, shuni qo'yib bergan taraqqiyot mahallasiga. Deb chiqandim, respublika buni hal qilmaganda, shuning uchun o'zi 2023 yil xonadonbay xatlovga mana ana shu narsa muammo aka, hammasi. Mana ishga joylashtiraylik. Ularim hammasi istiqbolga o'tib ketadi. Shunday aka, shunday qilaylik. Qarang. Ko'cha qo'shishni bossinda istiqbol. Ko'cha qo'shishni bosib turib, hamma fuqarolari hammasini noma'lum deylar, o'sha ko'chaga o'tkazsin aka. I ko'chani ki markaz borib bittada hammasini o'tkazib beradi, ko'chani mahallasini o'zgartirib beradi siznikiga. Shunda hamma fuqaroni o'tkazib o'tirmaydi. Tushundim? U uchun istiqbolda ajratib chiqish kerak ko'chalarni. Ha, yo'q, unaqa qilmaysiz, bunday qilasiz, qarang. Ko'cha qo'shadi istiqbol, misol uchun bir deydi, bir deb ko'cha qo'shib saqlaydi. Ko'chani saqlagandan keyin uni markaz ko'chan nomeriga bosib turib istiqbolda emas, nimaga o'tkazadi? Oti nimadirdi? O'sha sizniki taraqqiyotga o'tkazib beradi. Taraqqiyotga o'tkazib saqlashni bossa, taraqqiyotga o'tib ketadi. Normalda turganlarning xonadonlari bilan birga. Aka, bu savol boshiga berildi. Men iltimos qilganim, bularni sizlardan bir marta berilgan savolni qaytib bermanglar. Boshqa masalalar ham bor platformada. Bir eslaringizga keltirib aytib qo'ying. Bu narsa 2022 yildan beri istiqbolga o'tib ketibdi. Shu uchun so'radim. Taraqqiyot Sherzod aka, bitta menga taklif bor edi, iltimos bor edi. Bu o'qimni yordamchilarni ham hammaning ishini yaxshilash uchun ana bu xatlovga taalluqli emas, bu adilni ana bu ajratilgan yerlar ham hozir ikkinchi platformadan kirib ko'rib, keyin bularga nima berishga to'g'ri kelyapti-da, shu narsani birdanisiga onlayn mahalla integratsiya qilib qo'ysak degandim. Ajratilgan yerlar bo'lsa, shu turliklar. Qarang, men bu nima bor-ku? Yauxson. O'shanga kirmayapsizlar, to'g'rimi? Yo'q, kiryapmiz. Kiryapmiz. Ko'pchilikka agar o'z bitta onlayn mahallaga bo'lganda edi, ana bu har kun kirib ishlaganiga bal beradi-ku hozir. Shunisiga ham nima bo'lardi-da, bularga ko'rinib tursa, hokim yordamchilarga misol uchun bugun 5 ta loti o'ynaladi. Chiqib o'sha boya boshiga aytganlardek 5 raqami o'sha ajratilgan yerlar qismiga ko'rinib turadigan qilib bersak yaxshi bo'lar deyman. Shuni bir aka, menda ham muammo bor-da, qarang. Auksionda qarilayotgan lotlar faqat yarim soat oldin ko'rinadi. U talaba auksionda. O'shaning uchun u birinchi 100 ming gektar tarqatilgan vaqtda biz integratsiya qila olmaganmiz. Ular bizga bera olmaymiz 2 kun oldin degan. Chunki hokim yordamchiga chiqib tomorqasini ko'rib bal berish kerak-ku unga. Shunday. O'sha yerda muammo bo'lgan. Hozir endi integratsiyani boshqacha qo'yyapmiz. Bizda bor hokim yordamchilar kira olmaydi ko'pi. O'shalarni to'g'irlash uchun hozir integratsiya qilamiz. Agar onlayn mahallada bo'lsa hokim yordamchisi auksionga prямой kirib ketaveradi. Bu ham yaxshi variant. Lekin o'zimizdan ma'lumotlar yuborish aka uning yo'lida. Bo'lganda men qilaman degandim boshida aka. Rahmat aka. Xo'p. Yana savollar bormi?
Xo'p. Yo'q bo'ladigan bo'lsa, Oybek aka, rahmat kattakon. Sizlar ham vaqtingizlar olmaydi. Qo'shimcha savollar bo'ladigan bo'lsa, Oybek aka orqali ichib ko'rasizlar. Geopoligonlar, Oybek aka, o'shan chizishda xato qilishmasin. Roqchiga o'xshab xato qilgan bo'lsa, ertaga o'zlari qiynaladi ishlashdi. Aka, bu geopoligonlar chizishni markaz rahbarlariga iltimos qildim. Markaz rahbarlariga iltimos qildim. Kadastrdan kartografni chaqirib, o'sha mahallani chegarasini biladiganlar bilan birga chizinglar deb iltimos qildim-da ularga. Ha, Toshkent viloyati ko'rdingiz-ku, vashi cho'tki chizib qo'ygan. Chunki men o'zim sezdim, agar liniyani bitta uy bu yoqqa tashlasa, o'sha uy boshqa mahallaga o'tib ketyapti-da. Shaharning ichida ayrim mahallalarimiz bor. Bitta ko'chani, bitta domini, bitta dom turibdi, yonidagi dom boshqa mahallaga. Yonidagi yonma-yon turibdi, bitta o'rtada bitta yo'lak bormi? Bunisi boshqa mahallaga ketadi, bunisi. Bunisiga. Buni tochni hozir menimcha shaharni kadastr boshlig'i ham bilmasa kerak, qaysi chiziq qayerda, qaysi mahallaga. O'sha uchun buni mutaxassislarni iltimos qilamiz. Zamokumlarga ham aytib chiqibman o'zim iltimos qilib. Masala yo'q aka, unda masala bo'lsa chiqurasiz. Bu yerda vrodi prinsip hech qanaqa muammo yo'q. Nimani to'g'rilab qo'yamiz? Aka, dushanba kuni auksionniki tayyor bo'ladi. I ano nimani ham o'zimizga o'tkazamiz. Ano yer elektronnikini ham xudo xolasa vaqtim sal bo'shatib o'shanga ham bel boylayman, uni ham o'tkazib beraman. Hozir ko'p hokim yordamchilari nima-ku, o'zgargan, boshqa bo'lgan, ular kiritolmaganmiz. Biz harakatini qilyapmiz. Uni ham formasini shaklini tayyorlab qo'yganmiz. Narigini ham forma shaklini tayyorlab, binonikini ham tayyorlab qo'yganmiz aka. Ular bilan gaplashib harakat qilib o'tkazib berishgan. Rahmat aka. Xo'p, rahmat kattakon. Sog' bo'lasiz, omad bo'lsin. Temur qomada boshqa? Sherzod aka. Yaqin. Mag'izdonani izot qila olmay akajon. Aka, ovozingiz kelmayapti. O'zi to'liq yillar bo'lki Sherzod aka. Ovozingiz kelmayapti aka. Yillar beramiz o'zi. Juda ham uzilib kelyapti-da aka. Aka, menga yozib yuboring, men yetkazaman. Cho'g'aloq mefey, menga yozib yuboring. Men yetkazaman Sherzod aka, javobini olib beraman. Xo'p, xo'p, rahmat. Xo'p. Temur bo'ldi bugunga. Bo'ldi o'sha oxirgisi. Xo'p, sog' bo'linglar. Nimani Temur zapisda nimaga berib qo'yasan? Oybek o'ziga. Savollar qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa. Yano APN-dikini videosini i narigi geopoligon-dikini i bugungi zapiska uchovini bergin. Xo'p. Xo'p. Rahmat kattakon hammaga. Sog' bo'lingiz. Rahmat sizga, aka, Temur aka, rahmat sizlarga. Sizlarga ham rahmat o'qim yordamchilar. Yana nima muammolar bo'lyapti? Chiqib ketmanglar qanaqa 5 minut akalar. Men o'chirmayman, Oybek aka, unaqa. Ha, o'chirmay qo'ying, iltimos.